Ko'chaga hech chiqmading ona. Qara bugun qizlaring chiqdi. Odam zotni qilib hayrona tarmoqlarning xillari chiqdi. Sen ko'chaga chiqmading ona, ayollarni ko'plari chiqdi. Uyda yashab o'tding mardona, mo'minlarning qizlari chiqdi. Uyda qanday chidading ona? Ostonadan xatlab chiqmading. Gapirmayin kel shoirona, choy ichding-u kola ichmading. Sen ko'chaga chiqmading ona, sabri osmon metinim mening. Uy ishiyu va yana bola, qadri osmon oltinim mening. Sen chiqmading odobni saqlab, o'tirding uyingda Qur'on varaqlab, o'rganding, o'rgatding biz esa yodlab, qara zurriyotingdan qorilar chiqdi. Endi ko'r ko'chaga to'ldi ayollar, ochiq-u yopingan hammasi chiqdi. Nozlanib qaratar buzib xayollar, yoshlarda tarbiyani rasvosi chiqdi. Yopishgan yo kalta yo ochiq kiyar. Sunnatni emas bu qizlar fahshni suyar. Onajon bu qizlar ayt kimni tug'ar, ayollar er bo'lib erkakni ayoli chiqdi. Bo'yanib, nozlanib lab bo'yoq surib, haqnimas bu bolalar shaytonni quchdi. Yigitlar uyatmay er deb dod urib, alhazar geylarni avlodi chiqdi. Shunchalar yaqinmi endi qiyomat? Qaragin onajon har nelar chiqdi, fohishayu dayuslar ko'payib yora. Bizga qiyomatni daragi chiqdi. Sen hech ko'chaga chiqmading ona.